uyda qoling buyurtmalarni yetkazib berishga ulguryapsizmi ha albatta yetkazishga harakat qilyapmiz Ha, mana puli ha hozir ha, qaytimini beraman qaytimi shart emas. shundoq ha. ham ishingiz oson emas qo'ysangizchi hojat yo'q edi hmm. rahmat ra ha. Ha. ra ra La labbay oyijon yuraqol uyga kiramiz qiz bo'ladi ayjon. qorning ochgandir ha qornim juda ochdi demak bugungi dars hammangizga tushunarli bo'ldi degan umiddaman Shundaymi? ha ustoz u holda uyga berilgan vazifalarni bajarishni unutmang savollaringiz bo'lsa yo'llang alhamdu Assalomu alaykum Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Hmm. nima bo'ldi akajon uyda zerikib ketyapman hech qayorqa bormayapmiz ham nuqul hovlida o'ynaymiz to'g'ri aytdingiz men ham har doim uyda o'tiraverib zerikib ketdim faqat quyoncham bilan birga o'ynayapman xolos agar maktabga borsak o'qituvchilarimiz bilan rasm chizardik maktab oshxonasidan mazali taomlar olib yerdik olloh yana ovqatni gapiradigan nussa zerikdingmi o'g'lim ha oyijon qachon maktabimiz boshlanar ekana o'qishni sog'inib ketdim sabr qil o'g'lim hozir uyda o'tirib masofadan ta'lim olayotgan faqat ikkingiz emassiz hamma joy ma'lum muddatga yopilgan ma'lum muddatga ma'lum muddatga degani qachongacha bo'ladi oyijon bu hozircha noma'lum quyoshchim chunki butun dunyoda inson uchun xavfli bo'lgan toychisimon virus tarqalganligi tufayli hamma uyidan turib ishlashi ta'lim olishi va ibodat qilishi kerak bo'ladi pandemiyadan maqsad o'sha virusni odamlar orasida keng tarqalib ketishini oldini olishdir endi gaplarimni tushundingizmi bolajonlarim hmm? hmm? pandemiya u nima degani mazali taommi <laughs> lekin oyijon axir biz pandemiya paytida uyda bo'lib hech qayoqqa bormadik-ku. xiyobonga borsam bo'ladimi tezda boramanu qaytaman iltimos borsan mayi oyijon kecha uyimiz oldida bir bolani o'ynab yurganini ko'rgandim to'g'ri men ham chiqindi tozalovchi amakining bolalarini mahallada o'ynab yurishganini ko'rdim agar muhim zarurat bo'lmasa uyda qolganimiz ma'qulroq shunda xavfsizlikda bo'lamiz sabr qilinglar qolaversa uyda ham qilish mumkin bo'lgan juda ko'p foydali ishlar va mashg'ulotlar bor to'g'rimi ha nussa <laughs> <laughs> nusa rara <laughs> biz hamisha shukur qilib yashashni o'rganishimiz kerak alhamdulillah abba kundalik ehtiyojlarimizni yetkazib turibdi garchi sharoiti ancha og'ir bo'lgan qiyinchilikda kun ko'rayotgan odamlar ham bor ular mana shunday xatarli vaziyatda ham ro'zg'or tebratish uchun ko'chada ishlashga majbur bo'lishadi jonlarini xatarga qo'yib bo'lsa ham ha ularni hayoti xavf ostidami de virus ularga ham yuqib qolishi mumkinmi ha voy shuning uchun biz doimo allohdan salomatlik tilashimiz insonlar boshiga tushgan bu sinovli kunlar tezroq yakun topishini so'rab duo qilishimiz kerak amin shunda yana maktabga borib ta'lim olishingiz va o'ynashingiz mumkin iltimos bizni kechiring oyi mayli o'g'lim endi noshukurlik qilmasdan sabrli bo'lishga va'da beraman men ham uyda o'tirishdan shikoyat qilmayman ko'chaga chiqaman deb har qilib sizni ranjitmayman bo'pti bo'pti qizalog'im endi ovqatlanamiz qayoqqa ketyapsan quyoncha ha ha do'konga borasanmi do'kondan nimalar olasan ha menda bitta g'oya bor qanday g'oya ekan hozir aytaman xo'sh xo'sh xullas gap bunday sen bilan ikkimiz qiynalgan odamlarga yordam berish rejasini tuzamiz buni oyimga ham aytamiz oyijon bizda bitta g'oya bor agar qiynalganlarga yordam bersak nima deysiz yaxshi qani unda boshlaymiz albatta bunda har bir o'ta sabrli va shukurliklar uchun oyat belgilar bordir luqmon surasi o'ttiz birinchi oyat marhamat ehtiyojingizga erisha olavering chin ko'ngildan siz uchun ilib qo'ydik alloh subhanahu va taolo hamisha birodarlarning ehtiyojlarini qondiruvchi bandasini hojatini chiqaradi Ya Alloh, rahmat senga alloh alhamdulillah alhamdulillah ra biz buni uddaladik alhamdulillah ha biz buni uddaladikdik qani beshanchi alhamdulillah <laughs> ushbu <suss> multfilm porloq <laughs> media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat